Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari, yangi kirgan mehmonlari. Bugungi sonimizga texnikalarni eng zo'rlari siz kutgan texnikalar bo'ladi. Videolarimiz yo'q aykon bo'lsa, biz olib chiqqan texnikalarning ichida siz kutgan texnikalar bo'lmasa, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring, o'zingizga keraylik. Texnikani men harakat qilaman, siz uchun qidirib olib chiqishga. Sizdan arzimagan like, podpiska kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchalarni bosib, jingillatib bangalatib yuborasiz. Sotiladigan texnika agregatlaringiz bo'lsa, balanda telefon raqamlarimiz bor. Reklama xizmati uchun Telegram ishlab o'tiribdi. Tashaysiz, bu yog'ini chotki bomba qilamiz. Qani ketdik, ko'p gapirib o'tirmaymiz bunisi. Qani ketdik, bugungi sonimizda Yumezini yangiday sostenadakisi bilan boshlab beramiz. Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'ondan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Yumezi traktori agregatlari bilan birga. Traktorimizni sostenasi zo'r, motor yaqinda remont qilindi. Yarim kalitda zavodit bo'ladi, stator akkumulyator, hammasi bor. 4 ta baloni yangi raspredelitel, hamma joyi yangi traktorda, korchi, hamma joyi bir boshdan ko'rib chiqilgan, yangi qilingan deyaptilar. Chizili puligi bor ekan, hammasini qo'shib beradilar. Komplek 70 million kami bor, telefon qiling. Geliştirip olsanız bilmedi. Yana bitta texnikamiz Surxondaryo viloyati Sariosiyodan bo'ladi. Dvijok so'ragan akalarimiz uchun ko'p obunachilarimiz ko'pdan beri dvijokni zo'ridan chiqaring degan akalarimizga T28 traktori dvijogi bilan birga qo'shib beradilar. T28 ni ma'lumotiga kelsak, oldi baloni yangi, qolgan hamma joyi zo'r, sostenada stator akkumulyatorlari bor, yarim kalitda yuradigan texnika. Olish kerak, minish kerak, qolgan biron joyida biron rasxoti yo'q. Yana aytib o'tganimizda zo'r sostenadagi orqasidagi dvijogi bor ekan, qo'shib beradilar. Komplek 45 million, telefon qiling, kami bor. Kelishtirib olsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumotlar telefonda. Mini traktorni zo'ridan so'ragan obunachilarimizga Chimgan 304 mana shu yerda ko'rib o'tirgan Chimganni zo'ri bo'ladi. Farg'ona viloyati Oltiariqdan 2014-yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi radnoy, motorchasi ochilmagan, korobkalari ham ochilmagan, hamma joyi udar, hamma joyi super, arqa balonlari yangi, juda ham kam ishlagan Chimgan traktori bo'ladi. Bu traktorimizga qo'shib zo'r sostenadagi pulugi, chizili, ochari, kultivatsiyalari bor ekan, hammasini qo'shib beramiz deyaptilar. Komplek 7000 dollar, juda ham arzon narxda, yana kami bor, kelishtirib beradilar, qolgan ma'lumotlarni telefonda olishingiz mumkin. Navbatdagi texnikamiz Buxoro viloyatidan bo'ladi. Buxorolik obunachilarimiz uchun Buxoro viloyati Qaravul bozoridan 3 kali so'lik TTZ'ni zo'ri. Polni remontdan chiqqan, motor korobka bo'lgan, balonlari ham yaxshi, yarim kalitda zavodit bo'ladi, dokumentlari joyida, umuman xarajatsiz texnika, olib minish kerak, tamom deyaptilar. 2006-yilda ishlab chiqarilgan TTZ 3 kali so'lik, narxi 45 million, kami bor, kelishtirib beradilar. Yoqqan bo'lsa telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi surxonlik obunachilarimiz uchun agregatni zo'ri bo'ladi. Ishni ham yengillashtiradigan, soqqani ham topadigan agregatni udari mana shu yerda ko'rib o'tirgan betonli mishalka. Temiri bakvat temirdan taxlangan, traktorni orqasiga to'qib ishni o'ndiradi, pulni topadigan ideal holatdagi agregat. Narxi 10 million, kami bor, kelishtirib beradilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Qani ketdik, tesorikchilar, tesorikda arzoni bor. Surxondaryo viloyati Bandixondan Surxon bugun chempion. Surxondaryo ketdik, sizlar uchun bo'ladi. Tesorikchani zo'ri, oldi balonlari yangi, arqa baloni yo'q. Ollagi vidushchilik, lekin vidushiga o'zmos ishi bor. Hamma joyi ideal, super holatda, qolgan joyi ishlaydi, garantiya ekan. Olib minasiz, balon qo'yasiz, qolgan biron joyda biron xarajati yo'q, zato narx arzon, 15 million bo'lsa kelishamiz deyaptilar. Telefon qiling,
qolgan ma'lumotlar telefonda. Farg'ona viloyati Quva sizlar uchun ham tesorligimiz bor. Tesorligda zo'ri arzoni, biron joyda xarajat yo'q, ishlab turibdi, ishga tayyor texnika. Balonlari ham yaxshi, 1-2 sezon ishlaydi. Kamchilik stator akkumulyatorda qolgan hamma joyi zo'r ekan. Narxi 18 million telefon qilsangiz, kami bo'l kelishtirib bo'lsangiz. Bo'ladi, Rossiyada bo'lgan akalarimiz uchun shu nomerimizda WhatsApp ham bor, WhatsApp orqali ham bog'lansangiz bo'ladi, qolgan ma'lumotlar telefonda. Andijon viloyati baliqchilik bratlarimiz uchun ham arzon traktorimiz bor. MTZ 4 kali so'lik Belarus katta kabinkani zo'ri ideali noldan yig'ilgan, hamma joyi ideal, super holatdagi texnika. Kamchilik bitta dokumentda deyaptilar. Arqa balonlar pachka yangi bosilgan, old balon 50-60%. Karochi umuman xarajatsiz ideal super holatdagi texnika. Sami glavni narxi arzon, 55 million yana kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi yana bitta texnikamiz agregatlari bilan birga bo'ladi. Surxon bugun chempion, layklarni gumillatib banglatayoramiz. Sizlar uchun MTZ 80 ni vabshe super radnoy bo'ladi. Hamma joyi o'zini kraskasida. Ideal super motor, xachir motor, yangi qara motor olib bosganmiz. Korobkalari ideal, balonlari yangi pachka bosilgan. Biron joyda biron xarajat yo'q. Dokumentlari ham bor, stator akkumulyator. Hammasi yangi, endi agregatlariga yetib keldik. Bu traktorimizda zo'r sostanadagi chizili, grederi, ajoyib sostanadagi tilichkasi bor ekan. Tilichkani balonlari ham, yangi setkalari ham bor, hamma joyi udar, biron joyida tilichkani ham svarka tegmagan. Yana bu traktorimizda oldi kapot, eshiklari, hamma narsasi bor, udar sostanada deyaptilar. O'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot bo'lsa telefonda telefon qilib narxlarini ham ma'lumotlarini ham olishingiz mumkin. Bajoy texnikani komplek narxi 85 million ekan, kami bor real olaman deganiga kelishtirib olsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumotlar telefonda. Namangan viloyati Pop tumanidan 3 kali so'lik MTZ Belarus XT zo'ri bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor. Motor korobkada umuman kamchilik yo'q. Hamma joyi nahad davlata. 1990 yil ishlab chiqarilgan, dokumentda ham umuman problema bo'lmay ekan. Narxi 7000 dollar, juda ham arzon narxda bo'libdi. Telefon qiling, kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi yana. Samarqandning Nurobodidan ham bunaqa komplek bo'ladigan belaruslar bor. Qani ketdik, mana shu yerda ko'rib o'tirgan Turkali so'lik mayda kabinka Belarus MTZ traktori sotiladi. Hamma joy remontdan chiqqan, hamma joy garantiya, yarim kalitda yonadigan texnika deyaptilar. Karochi traktorda biron joyda biron kamchiligi yo'q, texnika ideal holatda. Bu texnikamizda ham agregatlariga yetib keldik. Tilichkalari bor, ikkita plugi bor ekan. Bitta katta plug, bitta mayda plugi bor. Hammasini qo'shib beradilar, xohlasangiz adelni, xohlasangiz komplek ham kelishamiz deyaptilar. Ana endi bu texnikamizni komplek agregatlari bilan narxiga kelsak 70 million deyaptilar. Juda ham arzon narxda bo'ladi. Telefon qilsangiz yana kami bor kelishtirib beradilar, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi TTZ 3 kali so'lik traktorda zo'ri bo'ladi. Buxoro viloyati Peshkudan Buxoro qani ketdik. Sizlar uchun layk va podpiska eslaringizdan chiqmasin. 2011 yil ishlab chiqarilgan motor, yaqinda remont qilindi. Qolgan joyi radnoy. Kamchilik yo'q, ko'rsangiz yangi deb o'ylaysiz deyaptilar. Bu texnikamizda narxini 50 million ekan, yana kami bor kelishsangiz bo'ladi. Bu aytiladigan narx kanishna kamaytirib kelishtirib olsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumotlar telefonda. Sonimizda surxonlik bratlarimiz uchun 3 kali so'lik MTZ Belarus Bartavoy traktori katta kabinkasi bilan zo'ri bilan boshlab beramiz. Surxondaryo viloyati Dinovdan 1989 yil ishlab chiqarilgan motor, qara motor yangi bosilgan, zadmos korobka bir boshdan qilib chiqilgan, kapitalni ko'rib chiqilgan Belarus MTZ kapitalni, karochi krasavchik. Dokumentda umuman problema yo'q, olib minish kerak. Bu traktorimizga zo'r sostanadagi chizillari bor, chizillari bilan birga qo'shib beriladi. Stator akkumulyator unaqa narsada umuman problema bo'lmaydi. Yarim kalitda zavodit bo'ladigan texnika. Narxi 100 million, kompligiga kami bor kelishtirib beradilar, videolari ham bor, ko'rib baholab telefon qilishingiz mumkin.
o'xshagan kerak bo'ladigan tovarlar bo'lsa internet magazin 3-7 deb telegramga yozasiz. Yo mana bu yerdagi telefon raqamimizga telegram bor. Telegramimizga yozsangiz biz silkalarni tashab beramiz. İnternet magazin 3-7 deb telegramga chiqadi. O'zingizga yoqqan narsalarni tanlasangiz biz siz aytgan adresgacha juda ham arzon narxda yetkazib beramiz. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha ishlaringizga omad. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Like'larni bosib kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Luboy paytda yashang, biz chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient borib beradi. Forum Mayrzan kanalga tashan texnikalarimizni biz bangladib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalarimiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisa qiladigan jamiz bor qizil o'shani bosib qo'ng'iroqlarni bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugun kitobimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Dala, buğday pişganda, maktab yerine kelganda, salyarga qo'ying, salyarga, salyarga qo'ying, salyarga.